Dada, yosh bolamisiz? Mahallada sizni deb gap so'zga qo'yamiz. Nimaga chiqib ketaverasiz? O, ana uchib ketdi. O'g'lim, unaqa aytmasdan ko'chaga chiqib ketmang, xo'p? Man qo'rqdim, qayerga ketib qoldingiz deb. Yomon odamlar bor, olib ketib qoladi. Jonga tegib ketdi har kuni shu har qayerga ishqalanib. Yeching mana buni. Keling, ko'ynagingizni yech. Uf. Ada. Ah, hidlaringizdan sizni. Yana ozgina sabr qilsak, o'zingiz hojatga chiqadigan bo'lasiz. Akalaringiz ham xuddi sizdek katta bo'lishgan. O'zi oyimdan keyin nima uylanmagansiz-da? Bizni boshqa emas. Oyi, men uylanmayman. Gapimni yaxshilab eshitib ollaring. Kelishib olmasak bo'lmaydi. Bir oy sanikida, bir oy sanikida yashanglar. Tushundilaring? Qani polvonlarim kelinglarchi. Mahkam tut, mahkam tut bo'ynimdan. Va, qani ketdik. O'zim sizlarni aylantiraman hozir. Hali sizlar katta yigit bo'lasizlar. Sizlardan umidlarim katta.